tarmoq texnologiyalariga oid o'quv kursimizni davom ettiramiz. Bugungi mashg'ulotimizda Ethernet texnologiya bilan tanishamiz. OSI modeldagi o'rni. Ethernet texnologiyasi kabel asosida kompyuter tarmoqlarini qurish uchun eng ommaviylashgan texnologiya hisoblanadi. Wi-Fi texnologiya bilan hamkorlikdagi Ethernet texnologiyasi zamonaviy kompyuter tarmoqlarining katta qismini tashkil etadi. Ethernet OSI modelining fizik va kanal darajalariga joylashadi. Kanal daraja sababli har ikkala daraja ostlari, ya'ni LLS va MAC'lar qo'llaniladi. Ethernet yaratilish tarixi. Ethernet texnologiyasi 1973-yil Robert Metcalf tomonidan o'ylab topilgan. U o'sha davrlarda Xerox kompaniyasida ishlagan. U Gavay universitetida o'z g'oyalari asosida qurilgan Aloha tarmog'ini qo'llagan. Bu tarmoqdagi ma'lumotlar simsiz aloqa vositasi bo'lgan radio efir orqali uzatilgan. Robert Metcalf o'z kompyuter tarmog'i nomini Ethernet deb nomlagan. Bu The Ether Network so'zlarining qisqartmasi bo'lgan. O'zbekchasiga efirli tarmoq degan mazmunni bildiradi. Ethernet tarmog'ida u efir sifatida aloqa tarmog'idagi kabi radio efirni qo'llamagan, balki mis kabellarni ishlatishga erishgan. Robert Metcalf bu kabelni A Cable the Ether deb nomlagan. O'zbekchasiga kabelli efir degan mazmunni bildiradi. Bu texnologiya ishchilik qobiliyati yaxshi bo'lgani sababli Xerox, DEC, Intel kompaniyalari Ethernet tarmog'ini tarmoq standart yechimi sifatida qo'llashga kelishib oldilar. Ya'ni standart deb qabul qildilar. Shundan so'ng bu kompaniyalarning barcha qurilmalari shu standartga moslashtirildi. Oldinlari bu kompaniyalar o'z qurilmalarini turlicha chiqarganligi sababli ular o'zaro mos kelmas edi. Ethernet bu yirik kompaniyalarning industrial standartiga aylandi. 1982-yil Ethernet tarmog'ini industrial sifatda emas, balki Ethernet texnologiyasini yuridik standartlash uchun IEEE 802.3 loyihasi yaratildi. 90-chi yillar oxirida Ethernet lokal tarmoqlar qurish uchun eng ommaviy texnologiya bo'lib qoldi. Shu bilan birga o'sha davrda mavjud bo'lgan barcha tarmoq texnologiyalarini siqib chiqardi. Ethernet tiplari. Ethernet texnologiyasining ko'plab variantlari mavjud. Ulardan eng birinchisi tezligi 10 megabit sekund bo'lgan ma'lumot uzatish coaxial, VitoPara va optik kabellarda amalga oshirilgan. Bu variantdagi Ethernet texnologiya 802.3 standartida tasdiqlangan. Keyingi barcha variantlarda Ethernet texnologiyalar ham 802.3 bilan boshlanadi va turli harflar bilan farqlanib boradi. Ethernet texnologiyasining ikkinchi varianti Fast Ethernet deb nomlanadi. Ya'ni tez Ethernet degan mazmunni bildiradi. Bu yerda tezlik oldingi nisbatan 10 barobar ortgan, ya'ni 100 megabit sekundga yetadi. Ma'lumot uzatish vositasi sifatida VitoPara va optik kabellar ishlatiladi. Keyingi variantda ham tezlik 10 marta oshirildi, ya'ni 1 gigabit sekundga yetdi. Uning nomi Gigabit Ethernet deyildi. Xuddi shu kabi qolgan variantlarda ham tezlik oshib bordi. Oxirgi 10G Ethernet va 100G Ethernet variantlar serverlar uchun ishlatiladi. 5G Ethernet esa lokal tarmoqlarni qurishda ishlatiladi. Oxirgi variantlardagi yuqori tezlikda ishlaydigan qurilmalar juda ham qimmat hisoblanadi. Ethernetning ikkita texnologiyasi. Ethernet nomi ostida aslini olganda ikkita turli texnologiyalar yashiringan. Ular klassik Ethernet va kommutatsiyalangan Ethernet deyiladi. Klassik Ethernet ma'lumotlarni uzatish uchun ajratilgan vositalarni qo'llaydi. Bu texnologiyada uzatilayotgan ma'lumotlar tarmoqqa ulangan barcha kompyuterlar uchun ruxsatli bo'ladi. Bu texnologiya Ethernetning birinchi variantida qo'llanilgan edi va u gigabit Ethernetgacha ishlatildi. Ikkinchi variant kommutatsiyalangan Ethernetda nuqta-nuqta bog'lanish qo'llaniladi. Ethernetning ikkinchi varianti kommutatsiyalangan Ethernetda fast Ethernet paydo bo'ldi. 10G Ethernet va undan yuqori variantlar kommutatsiyalangan Ethernetda ish olib boradi. Bu ma'ruzamizda esa klassik Ethernet bilan tanishib chiqamiz.
kommunikatsiyalangan Ethernet bilan desa, keyingi biror darsimizda tanishib chiqamiz. Bugungi kunda barcha zamonaviy tarmoq qurilmalari klassik Ethernet va kommutatsiyalangan Ethernetlarni qo'llab-quvvatlaydi. Klassik Ethernet. Ethernetning klassik Ethernet variantini ko'rib chiqishni boshlaymiz. Bu variant tarixiy bo'lib, eng birinchi paydo bo'lgan. Klassik Ethernetning birinchi bosqichlarida umumiy shina topologiya qo'llanilgan. Bu tarmoqda barcha kompyuterlar kaskal kabellar bilan o'zaro bog'langan. Bu kaskal kabellar kompyuterlarga T-connector deb nomlangan tarmoq qurilmasi yordamida ulangan. Uning ikki tomoniga kaskal kabellar ulangan va uchinchi tomoni tarmoq kartasiga ulangan. Shu tartibda kompyuterlar o'zaro bog'langan. Bu tarmoq ishlatishga juda noqulay bo'lgan. Agar biror joyda kabel yoki tarmoq adapteri ishdan chiqqan bo'lsa, shu vaqtning o'zida tarmoq ishlamay qolgan. Aynan qaysi joyda bu muammo paydo bo'lganini esa topish juda qiyin bo'lgan. Ethernet konsentratorlari. Shuning uchun konsentrator deb nomlanuvchi maxsus qurilma asosida ishlovchi Ethernet texnologiyasining ikkinchi varianti paydo bo'ldi. Ingliz tilida hub deyiladi. Bunda tarmoqning fizik topologiyasi yulduz bo'lgan. Tarmoqdagi barcha kompyuterlar konsentratorga ulangan. Mantiqiy topologiya esa umumiy shina bo'yicha qolgan. Tarmoqda kelayotgan signal konsentratorning bir portidan kirgan va bu signal qolgan barcha portlarga uzatilgan. Bu konsentratorning qulayligi shundaki, tarmoqdagi biror kabel yoki tarmoq adapter ishdan chiqqan bo'lsa ham, bu tarmoqni ishdan chiqishga olib kelmagan. Ya'ni tarmoq o'z ishini davom ettira olgan. Tarmoqda ishdan chiqqan kompyuterni topish esa juda oson bo'lgan. Ya'ni qaysi kompyuterning tarmoq kabeli yoki adapter ishdan chiqqanligini konsentratordagi portning rangli indikatorlardan aniqlash mumkin bo'ladi. Fizik va kanal darajalari. Ethernet texnologiyasi Hoistel modelining fizik va kanal darajalarini o'zida qamrab oladi. Ethernet texnologiyasining fizik darajasida 3 ta turdagi kabellarning signal uzatish tavsiflari keltiriladi. Ular kaskal kabellar, bitop para va optik kabellardir. Kanal darajada esa kirish ruxsati metodlari va protokollari tavsiflanadi. Bu metod va protokollar kabel turi qanday ekanligining ahamiyati yo'q, ya'ni barchasi uchun bir xil bo'ladi. Ethernetning kadr formatlari. Kanal darajada ma'lumotlarni uzatish uchun kadrlar qo'llaniladi. Ethernetda 3 ta formatdagi kadrlar mavjud. Birinchi variant bu Hyrux'da Ethernetni eksperimental realizatsiya qilish. Hozir bu deyarli ishlatilmayapti. İkinci variant bu Ethernet 2 yoki Ethernet DX deyiladi. Ya'ni Dark Intel Hyrux so'zlarining qisqartmasi bo'ladi. Shunday qilib Ethernet 2 3 ta kompaniyaning industrial standarti hisoblanadi. 3-chi variant bu yuridik standart IEEE 802.3 bo'ladi. Afsuski bu yuridik standart qabul qilinishi juda ham ko'p vaqt davom etdi, ya'ni juda vaqt ko'p davomida amalga oshmadi. Bu standart qabul qilinganda esa juda ko'p tarmoq qurilmalari Ethernet 2 formatda ishlashni boshlagan edi. Shuning uchun Ethernet 2 formati 802.3 formatiga nisbatan ko'p ishlatiladi. Bugungi kundagi zamonaviy tarmoq qurilmalari har ikkala formatni ham qo'llab-quvvatlaydi, ya'ni ishlata oladi. Amaliyot mashg'ulotlarimizda Ethernet 2 formatini ishlatamiz, chunki u boshqalarga nisbatan amaliyotda ko'p ishlatiladi. Ethernet kadr formati. Ethernet kadr formati 3 qismdan iborat: sarlavha, ma'lumot va yakunlovchi qism. Sarlavhada oluvchi va jo'natuvchi kompyuterlarning adreslari joylashadi. Adres formati bilan keyingi mashg'ulotlarimizda batafsil tanishib chiqamiz. Shu bilan birga sarlavha qismida keyingi daraja protokol poli tipi ham mavjud. Bu polida ma'lumot qaysi protokoldan olingani to'g'risidagi ma'lumot keltiriladi. Masalan, 0800 ma'lumot protokol IPv4 dan olinganligini bildiradi. 0806 ma'lumot ARP protokoldan olingan. 86DD ma'lumot esa protokol IPv6 dan olingan. Oluvchi kompyuter shu pola yordamida Ethernet kadr ichidagi ma'lumotni nima qilish kerakligini tushunib oladi. Bu ma'lumotlarni qayta ishlash uchun qaysi protokolga uzatish zarurligini hal etadi. Yakunlovchi qism esa yetib borgan ma'lumotlar to'g'riligini tekshirish uchun xizmat qiladi. Ethernet shunchaki nazorat qurilma yig'ini hisoblaydi. Oluvchi kompyuter olingan kadrlar asosida
kadrlarning kontrol summasini hisoblaydi va u yakunlovchi qismga to'g'ri kelishi yoki kelmasligini tekshiradi. Agar kontrol summa va yakunlovchi qism to'g'ri kelsa, ma'lumot qayta ishlanadi. Agar to'g'ri kelmasa, kadr tashlab yuboriladi. Agar kadr tashlab yuborilsa, oluvchi bu to'g'rida jo'natuvchiga ma'lum qila olmaydi. Optik tolalarda xatolik juda kam sodir etiladi. Agar sodir etilsa, OSI modelining yuqori daraja protokollarida hal etiladi. 802.3 standart format kadrida poli tip o'rniga poli uzunligi ishlatiladi. Ethernet kadrining ma'lumot poliyasi. Ethernet kadrining ma'lumot poliyasi yuqori darajadan olingan protokol ma'lumot mazmunidan iborat. Bu ma'lumot poliya yuqoridan va quyidan chegaralangan. Maksimal uzunlik 1500 bayt bo'lib, bu qiymat Ethernet ishlab chiqaruvchilar tomonidan belgilangan. Bugungi kunda 1500 bayt uzunlik juda kamlik qiladi. Shuni yodda tutish kerakki, Ethernet texnologiyasi o'tgan asrning 70-chi yillarida ishlab chiqilgan. U vaqtlarda xotira kompyuterlarda xotira juda ham kichik bo'lgan. 1500 bayt uzunlik u vaqtlar uchun juda katta hisoblangan. Hozir biror bir kinoni internetdan ko'chirayotgan bo'lsangiz, uning hajmi bir necha gigabayt bo'lishi mumkin. Kadr uzunligi 1500 bayt bu juda ham kichik hisoblanadi. Jumbo Frame nomli kengaytirilgan qo'shimcha standart mavjud bo'lib, u 9000 baytgacha uzunlikdagi kadrni uzata oladi. Biroq hozirgi zamonaviy darajada u 9000 bayt uzunlik ham yetarli emas. Ikkinchi chegara quyi chegara bo'lib, minimal uzunlik 46 bayt bo'lishi talab etiladi. Bu chegara ishlab chiqaruvchilar tomonidan belgilangan emas. Bu Ethernet texnologiya xususiyatidan kelib chiqqan. Natijalar. Shunday qilib, bugungi mashg'ulotimizda Ethernet texnologiyasini ko'rib chiqdik. U bugungi kunda simli kompyuter tarmoqlarini qurishdagi eng ommaviy texnologiyalardan biri hisoblanadi. Ethernet texnologiya ostida ikkita variantdagi texnologiya ish olib boradi va ular turlichadir. Ular klassik Ethernet va kommutatsiyalangan Ethernet. Bu mashg'ulotimizda klassik Ethernetni ko'rib chiqdik. Kommutatsiyalangan Ethernetni esa keyingi mashg'ulotlarning birida ko'rib chiqamiz. Ethernet texnologiya juda ham tez rivojlanib bordi. Shu sababli lokal tarmoqdagi boshqa barcha texnologiyalarni siqib chiqarishga erishdi. Ethernet texnologiyaning birinchi variantida 10 megabit sekund ta'minlangan bo'lib, bir necha yillar intervalida Ethernet texnologiya tezligi 10 barobardan ortib bordi. Shuningdek, har ikkala variant uchun bir xil bo'lgan, ya'ni klassik Ethernet va kommutatsiyalangan Ethernetlar uchun bir xil kadr formatini ko'rib chiqdik. Keyingi mashg'ulotimizda kanal darajada qo'llanuvchi adres formatini ko'rib chiqamiz. U MAC adreslar bo'lib, u Ethernet texnologiyasida va Wi-Fi texnologiyalarida keng qo'llaniladi. Shuningdek, klassik Ethernetda ajratilgan vositalarga ruxsat berish metodi, ya'ni ruschasiga metod dotiplarini ko'rib chiqamiz. Shu bilan bugungi mashg'ulotimizni tamomlaymiz. Keyingi mashg'ulotlarimizda ko'rishguncha, xayr.